yoda soda do'stlar davrasida ichiladigan tetiklashtiruvchi bayram ichimligidir siz bayram uyushtirmoqchisiz va har o'n ikki do'stingiz uchun sizga besh litr yoda soda kerak agar uyingizda o'ttiz olti nafar mehmon bo'lsa unda necha litr yoda soda kerak videoni to'xtating va o'zingiz topishga harakat qilib ko'ring endi keling birgalikda ishlab olamiz demak har 12 do'stingiz uchun sizga 5 litr yoda soda kerak ekan do'stlaringiz va yoda soda orasidagi nisbat 12 ning 5 ga nisbatiga teng bo'ladi chunki 12 do'stingiz uchun 5 litr yoda soda kerak va agar biz siz bilan o'ttiz olti nafar uchun qancha yoda soda kerakligini topmoqchi bo'lsak nima qilamiz keling birinchi bo'lib nisbatni yozib olamiz demak o'n ikki kishi uchun besh litr yoda soda lekin sizni mehmonlaringiz soni o'ttiz olti nafarga teng o'ttiz olti o'n ikkidan uch marta ko'p ya'ni o'n ikkini uchga ko'paytirsangiz o'ttiz olti kelib chiqadi va endi e'tibor qiling ikki nisbat bir biriga teng bo'lishi uchun biz har ikkala tomonini bir xil songa ko'paytirishimiz kerak bo'ladi biz agar 12 ni 3 ga ko'paytirsak nisbat saqlanib qolishi uchun 5 ni ham 3 ga ko'paytirishimiz shart 5 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak javob 15 chiqadi va nisbat belgisini qo'yamiz demak bu bizda 36 ning 15 ga nisbati ya'ni sizning mehmonlaringiz soni 36 ga teng bo'lganda sizga kerak bo'ladigan yod soda 15 litr bo'lar ekan ikkala nisbat bir biriga teng bo'lishi uchun nisbatni har ikkala tomonini bir xil songa ko'paytirdik bunda nisbat o'zgarmaydi ya'ni 12 ning 5 ga nisbati 36 ning 15 ga nisbatiga teng bo'ladi demak uyingizga 36 nafar mehmon kelsa sizga 15 litr yoda soda kerak bo'lar ekan endi keling mana shu mavzuga doir yana bitta masala ishlab ko'ramiz birozgina pastroqqa tushib olamiz har nechtadir kichik baliqqa sakkizta katta baliq to'g'ri keladi har nechtadir kichik baliqqa to'rtta katta baliq to'g'ri keladi demak biz siz bilan baliqlar orasidagi nisbatni topishimiz kerak bo'ladi ko'rib turibsiz sakkizta katta baliqqa nechta kichik baliq to'g'ri kelishini sanab chiqishimiz kerak demak katta baliqlar soni bir ikki uch to'rt besh olti yetti hamda sakkiz to'g'ri endi kichik baliqlar sonini sanab olamiz bir ikki uch to'rt besh olti yetti 8, 9, hamda 10. ko'rib turibsiz bu yerda 10 ta kichik baliq bor bundan kelib chiqadiki har 10 ta kichik baliqqa 8 ta katta baliq to'g'ri kelar ekan endi ikkinchisiga o'tamiz har nechtadir kichik baliqqa 4 ta katta baliq to'g'ri keladi ko'rib turibsiz har 8 ta katta baliqqa 4 ta katta baliq to'g'ri kelar ekan va agar biz ular orasidagi farqni topib oladigan bo'lsak 8 ning teng yarmi 4 ga teng bo'ladi buning uchun biz 8 ni 2 ga bo'lishimiz kerak 8 ni 2 ga bo'lsak 4 kelib chiqadi bu yerda nisbat bor va nisbatlar bir biriga teng bo'lishi uchun biz nisbatlarning har ikkala tomonini bir xil songa bo'lishimiz yoki ko'paytirishimiz kerak 8 ni 2 ga bo'lganligimiz sababli 10 ni ham 2 ga bo'lamiz 10 ni 2 ga bo'lsak 5 chiqadi har beshta kichik baliqqa to'rtta katta baliq to'g'ri kelar ekan va buni mana bu yerda sanab ko'rishimiz ham mumkin demak har to'rtta de katta baliqqa beshta kichkina baliq to'g'ri kelmoqda va mana bu tarzda keling boshqa rang orqali bo'lib olamiz demak mana bu tarzda akvarium ichidagi baliqlarni bo'lib oladigan bo'lsak taxminan mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi bir ikki uch to'rtta katta baliq 1 2 3 4 5 ta kichkina baliq demak 5 ta de kichkina baliqqa 4 ta katta baliq to'g'ri kelmoqda bu qismida ham 1 2 3 4 ta katta baliqqa 1 2 3 4 5 ta kichkina baliq to'g'ri kelmoqda xulosa qiladigan bo'lsak har 5 ta kichkina baliqqa 4 ta katta baliq to'g'ri kelar ekan keling yana bitta shunga doir masala ishlab ko'ramiz muzqaymoq do'koni bir dona yong'oqli muzqaymoq tayyorlashi uchun quyidagi mahsulotlardan foydalanadi ikki piyola aralashma to'rt osh qoshiq qiyom hamda ikki choy qoshiq ko'pirtirilgan qaymoq agar o'ttiz ikki osh qoshiq qiyom ishlatilgan bo'lsa do'kon nechta yong'oqli muzqaymoq tayyorlagan videoni to'xtating va o'zingiz topishga harakat qilib ko'ring endi keling birgalikda ishlab olamiz mahsulotlar orasida bizni faqatgina qiyom qiziqtirmoqda ya'ni 32 osh qoshiq qiyom ishlatilgan bo'lsa nechta muzqaymoq tayyorlanishini topib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun birinchi bo'lib keling qiyomning muzqaymoqqa nisbatini olamiz mana bu yerga qiyom deb yozib olaman hamda mana bu yerga muzqaymoq deb yozib olaman muzqaymoq so'zini qisqartirib muz deb yozib qo'ydim va biz siz bilan qiyomning muzqaymoqqa nisbatini topmoqdamiz bitta dona muzqaymoqni tayyorlash uchun bizga 4 osh qoshiq qiyom kerak bo'ladi bundan ko'rinib turibdiki qiyomning muzqaymoqqa nisbati 4 ning 1 ga nisbatiga teng ekan ya'ni 1 dona muzqaymoq tayyorlash uchun 4 osh qoshiq qiyom kerak bo'ladi endi agar qiyom 32 osh qoshiq bo'lsa biz nechta muzqaymoq tayyorlamoqdamiz e'tibor qiling mana bu 4 ni nechaga ko'paytirsak 32 ke kelib chiqadi aniqroq qilib aytadigan bo'lsam 32 ni hosil qilish uchun 4 ni qaysi songa ko'paytirishimiz yoki bo'lishimiz kerak va siz bilasiz 4 ni agar 8 ga ko'paytirsak 32 ke kelib chiqadi bu bizda nisbat va mana bu ikkala nisbat bir biriga teng bo'lishi uchun biz nisbatning har ikkala tomonini bir xil songa ko'paytirishimiz yoki bo'lishimiz kerak edi shuning uchun biz birni ham sakkizga ko'paytiramiz chunki hozirgi qoida saqlanib qolishi kerak birni sakkizga ko'paytirsak sakkiz kelib -ke chiqadi demak bu bizda de 32 ning 8 ga nisbati bo'lib qoldi 8 bizda musqaymoq soni hamda 32 bu osh qoshiqdagi qiyom soni edi demak 32 osh qoshiq qiyom har 8 ta musqaymoq uchun va biz siz bilan javobni topdik agar 32 osh qoshiq qiyom ishlatilgan bo'lsa do'kon 8 ta yong'oqli musqaymoq tayyorlar ekan va keling yana bitta masala ishlab olamiz hamda shu bilan mavzuni yakunlaymiz kuchuklar qo'riqxonasida o'nta qora beshta jigarang ikkita oq ok, va o'n ikkita chipor it bor har bitta jigarrang it uchun ikkita qaysi it bor demak biz siz bilan har bitta jigarang itga ikkita qaysi it to'g'ri kelishini topib olishimiz kerak bo'ladi buning uchun keling birinchi bo'lib jigarang itlar soniga e'tibor qilamiz demak bizda 5 ta jigarrang it bor va endi mana bu itlar sonini birma bir solishtirib chiqamiz birinchisi bizda qora itlar va 5 ni nechiga ko'paytirsak 10 kelib chiqadi siz bilasiz 5 ni 2 ga ko'paytirsak 10 kelib chiqadi demak mana bu shartga mos tushmoqda ya'ni har 5 ta jigarrang it uchun 10 ta qora it bor ekan keling buni yozib qo'yamiz har bitta jigarrang it uchun ikkita qora it bor buni qayerdan bildik demak jigarrang itlarning qora itlarga nisbati 5 ning 10 ga nisbatiga teng yozib olamiz 5 ning 10 ga nisbatiga teng ya'ni har 5 ta jigarrang it uchun ta qora it to'g'ri kelar ekan va agar biz har ikkalasini beshga bo'lib yuborsak mana bu beshni beshga bo'lganimizda bir qoladi hamda o'nni beshga bo'lganimizda ikki qoladi va biz buni o'qiydigan bo'lsak har bitta jigarrang it uchun ikkita qora it to'g'ri kelar ekan demak biz siz bilan jigarrang va qora itlar orasidagi nisbatni topib oldik bu nisbat 5 ning 10 ga nisbatiga teng ekan va qisqartirib yuborganimizda nisbat 1 ning 2 ga nisbatiga teng bo'lib qoldi ya'ni har bitta jigarrang it uchun ikkita qora it bor